voy yeri so'kib ekan. Kontent qilmasa shuni o'zim ham bilmas ekanman, qarang. Xullas, sizlarga ko'rsataman deb hozir o'zim ham hayron bo'ldim. Juda ham ko'payib ketibdi. Hozir bitta ikkitasini kamaytiramiz, ya'ni chiqaramiz. To'y hashamlarga boradigan chopon. Повседневкаga mursakdan chopon. Yaxshi ko'raman buni. Chet davlatlarga borganda kiyiladigan dajzivik kurtka, bizda yomg'ir yog'maydi, lekin buni baribir olib kiyaman. Dildora Kasimovadan jinsovka bitta. Puxavik juda ham yaxshi ko'raman. Chet davlatlarga borganda ham, o'zimizda ham kiyaman. Bunga sverxli shimlar bilan kiyish kerak bo'ladi. Yangi olgan Hermes trenchim, yupqagina. Bu kuturniy kolleksiyadan Hermesning o'zini zanjiri tushirilgan. Paltolarni juda ham yaxshi ko'raman. 3 xil palto. Ahamiyat bering, qora yo'q. Qora 2 xil variant kurtkalar, yengil yengsiz. Ikkita kojniy trench. Bu Hermes kuturniy kolleksiya, hali yangi. Mana bunisini chiqarib yuborsam bo'ladi. Bo'ldi, bu chiqib ketdi. Mana shuni ham anchadan beri kiymayapman, buni ham garderobimdan chiqarib yuboraman. Garderobimda ustki kiyimlardan bitta narsa yetmayapti. Ba'zi bir kiyim. Nima deb o'ylaysiz? U qanaqa kiyim? Kommentariyada yozib qoldiring.